CFMoto 450, 9500 пробег, 25-yil. Ko'zimizni oldida katta bo'layotgan mototsikllardan mana. Qo'shimcha ham spoiler qo'yilgan. Hech qanaqa avariya, DTP da ishtirok etmagan. Глушитель taqib qo'yilgan. Ovozlari chiroyli. Qo'shimcha jihoz, dugasi bor. Xo'p. Yangi, hech qanaqa usta bilan ko'radigan mototsikl emas. Kelib narx yoqsa baraka qiladigan mototsikl. 25-yil, 9655 пробег. Zavod qilib ko'ramiz. Va ovozini qaranglar. Nomer qoldiramiz, telefon qilib bemalol gaplashsanglar bo'ladi. Demper qo'yilgan. Narxini 5100 dollarga beramiz. 5100. Shotdan salondan olib haydalgan. 25-yil salondan olib chiqib haydalgan.